Assalamu alaikum, aleyküm selam. Assalamu alaikum, aleyküm selam. Assalamu alaikum, aleyküm selam. Tek. Assalamu alaikum, nima haqida? Wa alaikum assalam, nima haqida? Happy birthday, thank you. İş haqida gapirishamiz bugun. Ozgina az ketishimdan oldin ozgina vaqtim bor. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Mavzuni bugun konkretni mavzu haqida emas, aynan ish. Assalomu alaykum, va alaykum assalom, va alaykum assalom. Tug'ilgan kuningiz bilan aka, rahmat katta. Happy birthday. Thank you. Hammaga rahmat. Tak, tug'ilgan kun borasida, tak, bugun tug'ilgan kunim haqiqatdan ham. Assalomu alaykum, Moskva, privet. Ay, muborak, rahmat, xudoga shukr. Assalomu alaykum, tabriklayman. Va alaykum assalom. Tak. Yana ozgina odam yig'ilsa, men keyin sekin kommentlarni o'chiraman. Salom, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, xudoga shukr. Happy birthday. Thank you. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Tak. Tug'ilgan kuningiz bilan rahmat. Спасибо большое от души. Bugun bitsa markanda xudo xohlasa ko'ramiz nima bo'ladi, o'zim ham bilmayman. Istanbul, assalomu alaykum assalom. Sog' bo'ling aka. Xudo xohlasa rahmat. Happy birthday, rahmat. Mana shu. Tak. Direktga qara olmayman. Direktga umuman hech kimga qara olmayman. Direktga Firuz ham o'zi qarab turibdi. Net. Muhim birotda gap bo'lsa menga yetkazyapti. Qolgani nega? Men odam ajratish to'g'ri kelmaydi, chunki men siz kimgadir aynan qarasam direktga, men hammaga qarashim kerak. Faqatgina o'zimizda ishlaydiganlar shular bilan ishi yuzasidan yoki boshqa narsa bo'lsa direktga ko'pincha qarayman. Ba'zida adashib kirib ketib qolaman direktga. Misol uchun bitta akkaunt emas-ku menda ochilgan. Tepadan chiqib qoladi-da, men chiqib ketaman deb turgan paytimda u akkauntdan SMS kelib qolsa kirib ketib qolaman. Ну endi shunaqa. А так директке азыр қара алмаймын. Это невозможно. Мен үшін азыр, чүнки іш. Туған күнім бүгін, уже 2 сағат болды. Туғанымға сағат 4-де, 16:00-да туғанмын. Жаман көрген байрамым, тоғрысы кімде қанақа білмедім. Мен ең жаман көрген байрамым бұл туған күн. Өте жаман көремін. İloji borcu kub işleş hareket kılaman, bayram kumaslik hareket kılaman. Olayan konumda iş istemen ama bugün ama ofisteman. Keçem o keç işlengen supermeteordan iştirakçılı olsa direktke karayman dedim, kırmadım sabah bana bildiyle şuna kıp oldu. Yende 29 gem kırıp koymuz bana 29 birken 30 karadık. Demek iş bu arası da kariyeri bu arası da kariyeri biten aslında çünkü gereken de o da aslında o geldi. Bizde ne dedi adamla kubba bana kubçuyla azı treninge kızık yaptı. Başka nasıl kızık yaptı. Jarayonda organizasyon narsalı bu. Oldan organ olup kiyin bacarsa böyle dediğin narsalı bu. Biznes de hem treninge hem başka narsalı hem. Burası da sizlere bir de fikir yetkizip koymak için ben ki. Mehnat hissiz. Hamma narsani iloji bor ekan. Chunki nima deydi? O'tgan yilgi tug'ilgan kunim bilan ham, darjma hozir bu yilgini solishtiradigan bo'lsam, hech qanaqa bayram bo'lmagan o'tgan yil ham. Bu yil ham ja bayram bo'lmasa kerak. Men o'sha bunaqa bir nishonlash yomon ko'raman tug'ilgan kunni. Sababi nima? Nishonlash yomon ko'rganim. Bilmadim, может sport debmi, может boshqa narsani debmi. Qanaqadir birorta musobaqani yutib kelganim yo'q. Nimadir qurmadim, yangi biznes ochmadim. Nima nishonlayman? Просто дата келди, мен туулган датам шу. Энди менин нуктаи назарымдан шунака. Биротта сабаб болса нишонлаш яхшы көрөмүн, сабаб болмаса просто күндө өтүп кетет да, оддий. Даже, мисал үчүн, көпчүлүк мен жаңы жыл нишонлайды. Мен эң жаман көргөн байрам жаңы жыл. Бир жыл бефойда өтүп кеткенде түйүлөрөт, ар сапар жаңы жыл келгенде билмедим мен. Шунака гаплар. Энди, иш башка нерсе барасызды. Мен азы sal bo'shab qolayman. 2-3 ta yangi bepul webinarlar olaman. Bitta virtual mereприятие bo'ladi, pulli bo'ladi u. Bir kunlik trening bo'ladi. Mavzusini keyin yoritib beraman sizlarga. 20 kundan keyin bo'ladi, xudo xohlasa.
super miyaga a'zo bo'lganlar qatnashishingiz mumkin sizlar ham. Qo'shimcha yana biror savolingizlar, yaniki xotira borasida. Atak asosiy kontentim bepul ketadi. 4dan 5 ta yana bepul vebinar qilaman u paytgacha. Undan tashqari bepul kurslar olamiz. 4ta 5 ta 6 ta darsdan iborat. Shunaqa o'rtacha kichkinagina kurslar. Foydali informatsiya, ma'lumotlar juda ham ko'p. Shu xudo xohlasa. Mana endi bugun ham yana 1 yil o'z nihoyasiga yetdi. 30-yilim boshlanadi, xudo xohlasa. Bugün bana kurduyla bana, bugün bana yani nima deydi jonli efir qilyapman. Ya bir yildan keyin bu akkaunt tray bo'lsa, sog' bo'lsa, men bo'lsam qatta bo'lamiz, birgalashib ko'ramiz endi nima yana nima qo'limdan kelar ekan bir yil ichida. Chunki bu bir yilim mana shu iyuldan iyulgacha bo'lgan payt eng samarali yilim bo'ldi desam umuman noto'g'ri bo'lmasdi chunki juda samarali bo'ldi, to'g'risi. Xudoga shukr. Xudoga shukr, o'ta samarali yil bo'ldi. Nimani hisobiga unaqa bildi? Endi to'g'ri, mehnat qildik, boshqa qildik. Xudo berdi, omad bo'ldi. Omadli joylar ham ko'p bo'ldi, to'g'risi. Omad emas, o'zim qildim deya olmayman. Omad ham bo'ldi, bu narsani ham tan olaman. Shunaqa. Ну, ochiq-oydin gapirish kerak, aytish kerak, bu narsani sizlar ham tushunishingiz kerak. Qissa bo'ladi. Men bu ertaklarni aytishadi-yu ana biznesmenlar, Captiva'ni nima olishadi, men qila olaman xolos, bola batareya. Qila olasizlar sizlar. Qissa bo'lar ekan har holda. Bir yil vaqt tez o'tadi. Ahamiyat bergan bo'lsanglar, o'tadi bo'ldi ketadi. Ertaga sentyabr yangi yil kelyapti. Yangi yil kecha nishonladik, to'g'rimi? Mana o'sha karantinga o'rganib ham bo'ldik, hamma maskalarda yurdi, boshqa yurdi. Odam tez ko'nikuvchan, chunki vaqt ham tez o'tadi-da. Endi hisob-kitob qiladigan bo'lsam, bir yil ketdi mana, yana bir yildan keyin 30 yil yashab qo'ygan bo'lar ekanman bu dunyoda. Endi mesh qildim nima yo'q, hali ko'p narsaga ulgurmadim aslida endi. Startup pozitsiyalar chatoq bo'lgan deyishim mumkin, boshqa deyishim mumkin. To'g'ri, yo'lda ko'p adashilgan yo'lda. Misol uchun o'qish, bola battar, qatlardadir yurganman befoyda biznes qilish o'rniga. Ahmoqlik qilibdi. Shunaqa, shunga sizlarga bittikta maslahat berishim mumkin. Shu borasida tushunmasanglar yaxshi bo'lardi o'zingiz uchun. Birinchidan biznes boshlash qiyin emas. Ikkinchidan dilingizda qanaqadir ideya bo'lsa, boshlanglar. Cho'zish befoyda. O'zingiz o'rganishingiz mumkin. Men ko'proq bilib olay, ko'proq lek olay. Jarayonni o'rgansa ham bo'lar ekan. Shap, boshlab o'rgan yaxshi ko'pincha. Gary Vaynerchuk degan odam bor. Men rost hurmat qilaman. Vayner Media'ni boshlig'i, speaker u ham. U aytadiki, biznesda tezlik asosiy rolni o'ynaydi. Fikr keldimi, tez harakat qilish kerak. Maksimal katta tezlikda amalga oshirishga harakat qilish kerak. Nima deydi? Imkoniyatlardan emas, niyatdan kelib chiqish kerak. Imkoniyat doimo bo'lmaydi. Misol uchun, nima deydi? Mana hozir nimagadir imkoniyatim yo'q, lekin niyatim bor-da shu narsalarga. Bu degani men imkoniyatim yo'q ekan deb niyat ham qilmay qo'yishim kerak emas deganda. Bashara jinnim. Asqa bo'ldi. Primo ko'rsatori ham bitta. Yaxshi. Qarachi shunaqa gaplar. Imkoniyatdan emas niyatdan kelib chiqishga harakat qilinglar. Qo'llardan hamma narsa keladi. Kim tabriklagan bo'lsa oldindan rahmat. Ну, bugungi kun men uchun naqa bir muhim kun emas. Yaqinlarim uchun lekin shunaqa kun, to'g'risi. Ko'pchilik do'stlarim boshqalarligini qilib tayyorlanadi mana. Ziyoyam tayyorlanib chiqibdi. Kechqurunga, to'g'ri kunga va hokazo. Shunaqa xullas kalom, kutinglar yangi to'lqinni, bepul treninglar ham ko'p bo'ladi, konsultatsiyalar ham bo'ladi. Kitobam уже TT'ni tugatib, yo'lga solganimizdan keyin prezentatsiya qilib sotuvga qo'yamiz. Undan tashqari yana bitta ikkita proyektim bor. Eng qizig'i info biznesga, ya'ni treningga bog'liq emas, o'zim bitta ikkita biznes qilmoqchiman. Yana qo'shimcha sifatida. Shunaqa. Adashmasam bir kamida bir ikkita yana biznes yurgizib qo'ysam kerak. Bittasini qizib ishlab chiqarish bo'lishi mumkin. Shunaqa. Shunga hamma narsani yoritib beraman, boshqa bo'ladi. O'zingiz uchun tushunib olasizlar.
Просто imkon qadar osonlashtirishga harakat qilsanglar bo'ldi. Nimandir qiyinlashtirib ishlayapmiz. O'zi odamlar aytgandan osonroq bo'ladi ko'proq. Lekin siz o'ylagandan qiyinroq bo'lishi mumkin. Shunisi ham bor. Так, shuning uchun mana Turdiyev Metz brendiga ham ko'p bo'lmadi. Ajmasam bitta bir. Buni ham tug'ilgan kuni bugun hisobda. Chunki ishdan chiqib ketgandan keyin buni nima qilganman? Bu brendingga qilganman. Bu man mana nima deydi bitta bo'lagim bu. Mana brendim bu hisobda. Men uchun asosiy brend bu eng qizig'i. Dunyoda любой boshqa brenddan qaraganda. Shu buni ham bugun tug'ilgan kuni hisobda. Tabriklaganlaringiz uchun rahmat. Kimkidir ko'rmay qolgan bo'lsam, xafa bo'lmanglar. Sizlarga ham rahmat aytib qo'yaman. Bugun kechqurun jonliga ham chiqolmayman. Bugun kechqurun supermarketga sizlarga ham aytib qo'y. Nechkaga ham kira olmayman, chunki bugun kechqurun tug'ilgan kun bo'ladi, pa konkretno. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Paka paka. Qo'llaraman sizga.